Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugungi videomiz Yalmal bozoridan bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'ringizlar. Narx navoni ko'rib tanishib. Assalomu alaykum do'stlar. Assalomu alaykum birodaroni aziz. Navor imro'zinda imo mol bozori Uyali Noyai Xoson. Hayit boshlandimi bozor cho'ta urra bo'lyapti. Odam jabrdan, molning jabrdan chirib qo'ymayapti. Hayalni narxlarga aylanib, nasılsa narx-navoni ko'rsatishga harakat qilamiz. Qo'zlardan mesin shularni har xil 1000 so'm, 1,5 ming ushlab turlari, faqat tinch savdo yo'q. Yine barroyi shirmak sut emizuvchi qo'zilar ekan. 800 so'mdan deyapti. 800 so'moni mega bu bapshun savdo ko'radi. 76 ta bu. 800 so'mdan. Yana muomalasi bor. Qo'shqori 4000 so'moni. 4000 so'mondan bağılgan qo'shqorlar baroi yigit qurbon 4000 gitsa. Mardum 3000 pursa ham dedi. 4000 muomala gitsa. Çandiya yok. 16 habda 16 17'den deydi ki. Semiz semiz takı. Takıyla farbe farbe bile habda 16 bisa. Bazar ne çıkıldı? Ha? Ha? Bazar. Bozor. Pulga ish 15 ish 16. E bular nechidan dediniz size? Nechidan dediniz? Bular. 700 so'm mega, 752. Amir narx boshqa siz hamma molo gashsa. Şans mı? 1000 so'm joy jangcha ya. Ushchi? 800. 1800. Yo'q, 700. O'zim pul bo'lsa o'z jam qilib. Baro hammash gashtan. Амирз мол амқа бисёр даромад. Xullas 1100 сими карданда, айвай зиёд накарданд. Ё 13 12 гуфт ҳеч кас нагирифт. Ҳамаш ҳамаси қайтdi. 11-dan. Конкретный qo'shqarchalar. Shu bugun mol ko'p kirdi. Qo'zlar ketmaydi to'g'risi. Na artib ketyaptilar. Yozdagi gashtan hamma. 19200 savdo bo'ldi. 19 savdo shudi buqa. Ikkovi ham 2 yosh buqalar. Bu qo'y solay. 19 savdo shudi basta 19200 so'mga. Telefon berdim. Telefonga chaqirdim. Anayı buqa 83 savdo shudi. 8300 savdo bo'ldi. Men faqat ham savdo shidagi o'sha girifta nishon dosamki, maqsad bekashokash 83 xudishon girifta bu furuxtani 83 ga allar yana satmoqchi. Necha so'm bu? 5000 so'mon. Bu qachami? Buqacha ekan 5000 somon. Yana muomalasi bor. Bozor necha so'radi? Bozormi? Hayır. Bozor 46 so'm. 46 so'rabdi deydi mayda buqacha ekan. Bunisichi sort? Bunisi ham 5000. 5000 bulan buqacha ekan. Bunisi 3000. Buzov ekan buqacha bilan. 3000 3000 so'm. İş 5000. İş 5000. 3000 arzon bo'ladi, shu bozor 27, 29 qilyapti, shu 100 so'm kam o'rtada. Bunisi necha qilyapti? Bunisi nima? Necha qilyapti? 4,5 qilyapti, 4,5. 4,5 ming so'rayapti deydi. Cho'rni mazor kasay megana medonmaki ay kalonda mayda qiymat ayshi balo. Ana sortlar necha so'm? Bu mahallarmi? Hayır. 4000'dan yana pizdes arzon. 4000 bu pizdes arzon meşanega. 59 qilyapti. 61 bitegizsay, 59 ussay nemizana. Chi fasonda? Короче, kor bitmeşe 6000 somonda, 6000 somonga ish bitdi. Da? Mayda 6. Mayda 6 kaloni 7000 bo'lsa, bu muomala do'raksa, marbuta kam-kam savdo qilsa 6000 7000. 6000 7000 bu muomala. И kalonша худ 64 чанд харида буд, хай бо фурӯхтания ягон сумонда.